salom do'stlar biz bugun sizlarga dunyodagi eng xavfli bo'lgan dronlar haqidagi ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz marhamat tomosha qiling bundan o'n besh yillar muqaddam harbiy dronlarni ilmiy fantastik o'yinchoqlar sifatida qabul qilishgan ikki minginchi yillarga kelib ulardan ma'lumot yig'ish va harbiy harakatlarda foydalana boshlandi muhandis va konstruktorlar yanayam mukammal qurilmalar yasashga buyurtmalar ola boshladi shunday qilib harbiy texnikalar kitobida yangi sahifa ochildi bugungi kunga kelib turli davlatlarda mavjud eng qudratli dronlar qaysilar ekanini bilasizmi mq 4 c triton ushbu dron uchuvchisiz boshqariladigan qurilmalar ichida eng yiriki hisoblanadi ushbu qurilmani pentagon buyurtmasiga asosan Northrop Grumman kompaniyasi tayyorlagan uning qanotlari uzunligini Boeing 747 ning qanotlariga solishtirish mumkin undan qachon foydalanish to'g'risida aniq ma'lumotlar mavjud emas WU14 xitoyning eksperimental giperovozli ushbu droni qit'a bo'ylab raketalarni yetkazib berish uchun mo'ljallangan garchi xitoy xalq respublikasi mudofaa vazirligi dastlab WU14 ni uchadigan ilmiy qurilma deb e'lon qilgan bo'lsa-da, keyinchalik dron harbiy maqsadlar uchun barpo etilganini tan oldi ushbu dron reytingdagi eng qudratli uchuvchisiz üçü boshqariladigan qurilma hisoblanadi chunki u yadro qurolini nishonga yetkazish uchun mo'ljallangan chi 5 ushbu dron xitoyda ishlab chiqarilgan aslida aqshning o'lim o'rog'i deb atalgan qurilmasining o'zgartirilgan kloni ushbu dron china air technology harbiy korporatsiyasi tomonidan yaratilgan va jangovar sharoitlarda sinovdan o'tgan u ikki xil yangi turdagi o'q bilan jihozlangan bu borada aniq ma'lumotlar yo'q va lazerli boshqarish tizimiga ega taranis ayni paytda buyuk britaniyaning qit'alararo parvoziga mo'ljallangan ushbu dron haqidagi barcha ma'lumotlar maxfiylangan taranisning faqatgina ayrim parametrlari ma'lum uning og'irligi 3 tonna uzunligi 11 metr qanotlari esa 10 metrni tashkil etadi shuningdek ba'zi ma'lumotlarga ko'ra dronda stels texnologiyasi qo'llanilgan Northrop Grumman x 47 yetti bc mashhur Northrop Grumman kompaniyasining yana bir uchuvchisiz uç boshqariladigan apparati e'tibor bering ikkinchi avlod jangovar droni bort kompyuteridan foydalangan holda hech qanday jonli operatorning ko'magisiz uchib qo'nishga qodir qurilmaning qanotlari raketa uchirish moslamalari bilan jihozlangan ular yerdan turib odam tomonidan masofadan boshqariladi a ahrp ushbu dron snaryad dushmanining jonli va zirhli kuchlarini aniqlash va yo'q qilishga mo'ljallangan uchuvchi samolyot mo'ljalini yuqori balandlikdan urib yuboradi qurilma o'zida mavjud portlovchi qismlar yordamida yuqori balandlikdan nishonni yo'q qila oladi mq 9 Reaper. ushbu dron dunyodagi eng mashhur va halokatli qurilmalardan biri ushbu dron o'zidan oldingi mq 1 predator ya'ni yirtqich razvedka droni o'rniga yaratildi u 12 ikki kilometr balandlikda parvoz qila oladi og'irligi salkam 5 tonna bo'lgan yukni ko'tarib kun davomida havoda bo'lishga qodir ushbu po'lat yirtqichdan yashirinish juda ham qiyin forpos rossiyaning forbes uchuvchisiz boshqariladigan qurilmasi isroilning sifati bilan mashhur Research 2 rusumli dronining zamonaviylashtirilgan talqini hisoblanadi si worker 6 dronlarga nafaqat samolyotlar balki kemalar ham aylanmoqda angliya o'zining s worker olti katerini taqdim etdi u past tezlikda harakatlansada bitta to'la bak yoqilg'i bilan o'ziga yuklatilgan vazifalarni bajarish uchun bir hafta davomida suvda qola oladi ushbu qurilma razvedka ishlarini bajarish ishlariga mo'ljallangan zaruriyat tug'ilganda dushmanga zarar yetkazish uchun uni masofadan turib portlatib yuborsa bo'ladi sus garchi shaybel kompaniyasi o'zining uchuvchisiz vertolyotini 2005 yilda taqdim etgan bo'lsa-da, u hozir ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan ushbu qurilma dushman guruhlarini juda uzoq va yetib bo'lmaydigan masofada kuzatib borishi mumkin